Biz boshladik. Dilafrozni studiyamizda kutib qolamiz. Rasmlarni tarqatib yuborishibdi. Yalang'och rasmlar bilan shu Photoshop qilayotganlar ham bor. Davolagandan ko'ra buni oldini olgan yaxshi deydi. Men buni ijtimoiy tarmoqlarga tarqatib yuboraman. Bo'ldirib qo'yma, agar men nevaramni yo'q qizimni shunaqa tarqatadigan bo'lsam. Fake accountlardan qanday himoyalanish mumkin? Katta ehtimol bilan tug'ilgan yilingiz, ism familiyangiz, bosh harflari sizning paroliz bo'ladi. Yalang'och holatdagi suratingizni yuboring deydi. Assalomu alaykum. Efirda mahallada du-du gap tok shousi. Biz boshladik. Texnologiyalar rivojlanmoqda, internet kengaymoqda. Foydalanuvchilarning soni esa kundan-kun ortib bormoqda. Internetdan kimdir yaxshi niyatda foydalansa, yana kimdir umuman yovuz niyatda foydalanayotgan yoshlarimiz ham yo'q emas oramizda. Demak, bugungi qahramonimiz ham mana shunday bekorchi internet foydalanuvchilardan zarar ko'rganlardan biri ekanlar. Keling, yaxshisi voqeani qahramonimizni o'zlaridan eshitsak. Marhamat, bugungi qahramonimiz Dilafrozni studiyamizda kutib qolamiz. Assalomu alaykum. Dilafroz, ko'rganimizdan xursandmiz, marhamat. Assalomu alaykum. Mening ismim Dilafroz. 29 yoshdaman, farzandlarim bor. Bugungi tashrifingizni boisi haqida gapirib bersangiz, albatta biz hozir ozgina izoh berib o'tdik. Siz ham aynan mana shu internet foydalanuvchilardan, bekorchilardan zarar ko'rgan insonlardan biri ekansiz. Nima bo'lgan? Bir oycha oldin mana har xil gruppadan, mana hozir qo'shib yuborishadi-yu, har xil gruppalarga, kanallarga, Telegram orqali. Telegram orqali. Telegramda o'zi umuman rasm qo'ymasdim. Keyin bo'ldiki, men bolalar maktabga chiqdi. Maktabga chiqqandan keyin o'qituvchilar aytdiki, ana ota-onalar rasmiylar tursin, kim kimligini topfoli deb aytgandilar. Shuning uchun rasm qo'yilgandi. Keyin o'sha rasmga qarab, ana gruppalarga qo'shilganda har xil odamlar rasmingizni olvoladi. Keyin nima gruppalarga qo'shadi. Keyin shunga qarab SMS'lar yozadi. Masalan, javob qaytarmasangiz yoki o'chirib tashlaysiz. Begonalar. Begonalar. Yozmagin desangiz ham yozadiganlar ko'p. Sizga qanday zarar yetdi mana shu holat? Mana hozir biz aytib o'tdik-ku. Deylik, masalan, bugungi kunda internet rivojlangan paytda juda ham ko'plab yoshlardan ham eshityapmiz, yosh kattalardan ham eshityapmiz. Fotosuratlarini yovuzlik bilan tarqatib, uni Photoshop qilib, ya'ni xunuk, ya'ni o'sha yuz qismini qoldirib, qolgan qismini shantaj qilib, ya'ni uyat bo'lsa ham aytishimiz mumkin, yalang'och rasmlar bilan shu Photoshop qilayotganlar ham bor. Sizning hayotingizda nima bo'ldi? Bizga yaxshiroq bir nima deysiz? Menikida nimadan zarar ko'rdingiz? Bir ikkita rasmlarimni oldida, keyin o'zlarini ham nimasiga, nima deydi, profiliga qo'yib, telefon qilib, nima qildi? Keyin mundoq qarasiz. Sizga nima deb yozishdi ular? Yaxshimisiz, qalaysiz, salom deydi-da, tanishmoqchi bo'ladi. Keyin yo'q, men turmush ko'rganman. Endi o'ylaysiz, ularni ish bilan qiyotdi, kimdir deb o'ylaysiz. Qarasiz, ular oddiy bekorchi odamlar bo'ladi. Keyin bekorchilikdan har xil gaplar gapirishadi, yozishadi, yozmagansiz, yozuvradi. U bu narsa kerak bo'lib, masalan, karantin bo'ldi. Shunda onlayn magazinlar chiqdi. Masalan, narsa olmoqchi bo'lsangiz, endi nimadir tanlamoqchi bo'lsangiz ham xalaqit berib, orada tiqilib, telefon qilaveradi. Jahl qilishadi bir xillari, nima yomonsiz, nima bunaqa qilyapsiz, nima maqsadingiz desangiz, siz bilan do'st bo'lmoqchimiz deydi. Mani bekorchi vaqtim yo'q, sen bilan gaplashishga ham, do'stlashishga ham, masalan, turmush o'rtog'im ko'rib qoladi desangiz ham, mayli turmush o'rtog'ingiz ketgandan keyin qiling deb aytishadiganlar ham bor-da. Rasmingiz o'sha internetda tarqadi, Telegram orqali tarqadi va u o'sha odam bilan bog'lanishga harakat qildingizmi? Sizni rasmingiz, ya'ni o'zini profiliga qo'yib qo'ygan, to'g'rimi u odam? Profiliga qo'yib qo'yadi, telefon qiladi. U odamga qilmoqchi bo'lsangiz, akkauntini o'chirib tashlagan u odamni topolmaysiz. Topolmaysiz o'sha odam. To'g'ri. Oilangizda hech qanaqa janjallar bo'lmadimi bu narsani? Yo'q, lekin janjal bo'lmadi-ku, lekin yaxshi hamki, ular menga ishonadilar. Agar o'rnimda boshqasi bo'lib yoki bir-birini tushunmaydigan insonlar bo'lsa, bu kimidir oilasini buzvargan bo'lardi. Unaqa narsalarni ko'p eshitgandim, lekin menda bo'lmagandi-da. Yaqinda mana shunaqa narsa bo'ldi. Lekin baribir qo'rquv bo'ldimi sizda? Ha, qo'rqasiz. Chunki siz yozmasangiz ham, ular yozaveradi. Siz nimadan qo'rqdingiz? Oilam buzilishidan. To'rtta bolam bor. Blokka tiqish mumkin emasmi?
bloklasiz rasm ko'p qo'yibdi-da, rasmlarni tarqatib yuborishibdi. Rasmingizni olib boshqa gruppalarga qo'shib tashlabdi. O'zini esa topib bo'lmas ekan. A siz qayerdan bildingiz rasmingiz tarqab ketganini? Tanishlaringiz yoki kimdir sizga telefon qilib aytishdimi? Ha, mana bu telefonlar bo'ldi-da. O'shalardan telefon qo'yotganlar aytdiki, rasmingiz gruppadan oldim deb telefon qilishdi. Nomerimni ham yozib qo'yishganda, o'shaning uchun Lafuz, men tushunishimcha hozir sizga bir nechta inson qo'ng'iroq qilgan, to'g'rimi? Bitta odamni o'zi emas, to'g'rimi? O'shalarning orqasidan bilib qoldim. Hozir bizning studiyamizda programmistlarimiz o'tirishibdi, jurnalistlarimiz, psixologlarimiz, huquqshunoslarimiz, blogerlarimiz o'tirishibdi. Hozir aynan mana shunaqangi holatlarga tushgan insonlar qanday yo'l tutishlari kerak? Assalomu alaykum. Adashmasam, mana programmistimiz o'tiribdilar. Sog'. Buna holatlarni ko'p eshityapmiz-da bugungi kunda, chunki mana internet rivojlangan bir paytda bularda-ku hali ham juda ham bir yengilroq formasi bo'libdi, lekin biz shunaqa holatlarni ham ko'ryapmiz, yomon holatlarni. O'sha Photoshoplar taqab ketyapti. Ba'zida o'sha Photoshop fotosuratlarni hattoki haqiqiysidan ajratish ham qiyin holatlarga ham tushib qolishyapti-da odamlar. Mana shunaqangi holatlarda o'sha mana shu ishni amalga oshirgan insonlarni topish mumkinmi? Umuman Telegram orqali yoki Instagram orqali topish mumkinmi? Avvalambor bunaqa holatga tushib qolmaslik yo'llarini qidirish kerak. O'sha kasal bo'lgandan keyin davolagandan ko'ra uni oldini olgan yaxshi deydi-yu. Xuddi shunga o'xshab, Telegramda sizning rasmlaringiz tarqab yoki sizni har xil gruppalarga qo'shish yoki sizga kimdirlar tanimagan odamlaringiz telefon qilishini oldini olganingiz yaxshiroq. Chunki u o'chirib yorgandan keyin u odamni topa olmaysiz. Telegramda shunaqa narsa bor, umuman xohlagan, istalgan o'sha ijtimoiy tarmoqlarda bu narsa bor. Foydalanuvchini huquqlarini himoya qilish. Ya'ni Telegram uchun siz ham foydalanuvchisiz. Sizga zarar keltirayotgan odam ham foydalanuvchi. Telegram sizni ham, ularni ham huquqlarini himoya qilishga harakat qiladi. U o'chirib olish holatimi, uni hech kim topib bera olmaydi. Shuning uchun siz juda ham oson naqasi aslida hamma bilib qo'ysa menimcha juda ham yaxshi bo'lardi bu. Telefoningizni olasiz, Telegramga kirasiz, sozlamalar bo'limiga o'tasiz. Maxfiylik degan joyi bor sozlamalarda. Maxfiylik joyiga kirsangiz, sizni maxfiyligingizni saqlash bo'yicha har xil sozlamalar bor. Sizni guruhga kim qo'sha oladi? Sizning rasmingizni kim ko'ra oladi? Sizga kim telefon qila oladi? Siz yozgan o'sha qanaqadir xabarni boshqa odamga yuborish bor. Yuborgandan keyin sizni orqaga topib kirsa bo'ladimi? Har qanaqa sizni maxfiyligingizni saqlash bo'yicha o'sha sozlamalar bor. O'shani faqatgina sozlab qo'ysangiz bo'ldi. Ya'ni u yerda ko'pincha bo'ladi, sozlamalarga kirasiz va qachonki siz u odammi, ikkinchi odammi, ikkinchi foydalanuvchini siz o'zingiz kontaktingizga qo'shsangiz, nomerini saqlangiz qilsangiz, o'shandagina sizning rasmlaringiz unga ko'rinadi. Yoki o'shandagina u sizga telefon qila oladi. Shunaqa holatlar ham bormi? Shunaqa joylar bor. Ko'pchiligi kerakli bo'lgan ma'lumotlar adashmasam, shunaqa juda ham oson narsa, mundoq olib qarasangiz, shuni qilib qo'ysa bo'ldimi deysiz, lekin ko'pchilik shu narsani bilmaydi. Bilmaydi. O'sha sozlamalar bo'limiga kirib, ana nima deydi? Odam nimadir qo'liga yangi narsa olsa qo'rqib muomala qiladi-yu. O'shanaqa narsada qo'rqmaslik kerak. Prosta kirib nimadirlarni ko'rib qo'yirsangiz, o'zingizda chiqib qoladi. Hammasi juda ham chiroyli qilib yozib qo'yilgan narsalar. Prosta sozlamalar bo'limiga kirib shu narsalarni sozlab qo'ysa bo'ldi. Lekin tarqab ketgandan keyin uni hech qanaqasiga topolmaysiz. Lekin Instagram ijtimoiy tarmog'idachi, masalan, bugungi kunda ham foydalanuvchilar juda ham ko'p Instagram ijtimoiy tarmog'ida. Shu yomon deylik, mana hozir endi gapni gap ochadi. Yomon kommentariy yozgan insonlar bo'ladi. Juda ham bir bo'ladi-yu, odamni qalbiga yuragiga yetadigan. Mana shunaqangi insonlarni topish mumkin emasmi o'sha akkaunt orqali? Nahotki, baribir kimdir orqali o'sha inson o'sha registratsiya qilgan-ku o'shani. Qaysidir ism, familiya yoki telefon raqami, to'g'rimi? Bu narsani ham o'sha yechimi juda ham oddiy. Misol uchun bunday olib qarasak, o'zi umuman katta ijtimoiy tarmoqlarni Facebook, Instagram, kontakti bor, shunga o'xshagan tarmoqlarni shaxsiy narsalarini juda ham ochiqcha qo'yib yuborishga bu juda ham qarshiman bunaqa narsaga. Chunki siz qo'ydingizmi nimadir rasmingizni, sizni rasmingizni ko'ra oladigan odamga bu narsani ishlatish huquqini beryapsiz-da. Bo'ldi, ishlatur, men bemalol olib ko'raverman rasmimni, do'st. Endi agar Instagram o'zini olib qaraydigan bo'lsak, uni ham sozlamalarga kirasiz, profilingizni o'sha ko'rinmaydigan qilib qo'yasiz. Faqat siz uni-ku bilamiz. Uni bilamiz Instagramni, lekin Telegram bunchalik bilmasdim. Lekin aytmoqchimanki, shunaqangi nima desak, taniqli shaxslar bor deyligiga, ular o'sha ishini faqat, ya'ni uyini, oilasini emas, ish yuzasidan qo'ygan taqdirda ham baribir bitta ikkita chiqadi, o'sha asabini buzadigan insonlar chiqib qoladi. Ana shularni topish mumkinmi yoki yo'qmi?
Xo'sh, ular ham profilni o'chirib olgandan keyin Instagramda sal boshqacharoq. Instagramda topsangiz bo'ladi, chunki u yerga yo telefon raqami yoki elektron pochtasi orqali ro'yxatdan o'tgan bo'ladi. Lekin buni oddiy foydalanuvchi sifatida siz qila olmaysiz. Buni qanaqadir davlat organi Instagramga yoki Facebookga o'sha rasmiy hujjat bilan chiqish kerak. Shu odamning ma'lumotlari bizga kerak deb. Hakerlar, programmistlar chiqila olmaydi. Bu endi keyingi masala. Juda ham murakkab bo'lgan shunaqa jarayon. Ya'ni sizni parolingizni tasavvur qiling, bir 7 milliardta parol bor, o'shandan bittasi sizniki bo'lib qolishi mumkin. Shuni hammasini terib chiqish uchun juda ham yaxshi kompyuter qo'yib qo'ysa, ya'ni yaxshi holatda qanaqadir yillarda topishi mumkin sizni parolingizni. Va o'sha narsaga ham yana oddiy foydalanuvchilarga taklif, parolingizni sal nima deydi? Esingizda qolishi uchun tug'ilgan kuningiz, yilingiz, ism familiyangiz emas, qanaqadir boshqa narsalarni qo'ying. Kreativ neyron nimadirlar qo'yish mumkin. Ani social engineering degan narsa bor-da, social engineering. Ya'ni sizning ma'lumotlaringizni birib turib, mana sizga ham misol uchun qattan bilgan ular sizni shu narsadan qo'rqishingizni. Rasmingizni qo'yib qo'ysa, siz qo'rqishingizni. Sizga yozgan, ani turmushga chiqqanmisiz, qani turmushga chiqaman bu, eri bor. Bo'l. Ma'lumotlaringizni aytmang, turmushga chiqqanman deyish bu o'zi siz shaxsiy ma'lumotlaringizni aytib qo'yasiz. Hech nima ma'lumotlarni aytmang. Ya'ni sotsial injeneriyada shunaqa-da, siz yoshingizni biladi, ism familiyangizni biladi, katta ehtimol bilan tug'ilgan yilingiz, ism familiyangiz bosh harflari sizning parolingiz bo'ladi. Bo'ldi, sizni bilib olgandan keyin bo'l foydasi yo'q uni. Hech nima ma'lumotlaringizni aytmang birinchidan, ikkinchidan parolingizni sal nima deydi, boshqacharoq har xil simvolni ishlatib tashlash mumkin. Bitta katta harf ishlating, bitta son ishlating. 8 ta harfdan 8 ta simvoldan uzunroq bo'lsin. Shunaqa oddiy-oddiy narsalar sizni asablaringizni saqlashga eng kamida yordam berishi mumkin. Dasturchiga yana bitta savolim bor edi. Ismim Dilobar, jurnalistman. Fake accountlardan qanday himoyalanish mumkin? Sababi Instagramda, Facebookda mening fake accountlarim bor ekan, muhimi o'zimni ofitsialni sahifamdan ko'ra ko'proq ularda podpiskalari eng qizig'i. Bunaqa holatda O'zbekistonda bu jarayon sal qiyinroq. Instagram, Facebookga ishlatsangiz, unda ptichka beradi. Ya'ni siz agar juda ham mashhur odam bo'lsangiz, siz haqingizda Wikipedia yoki internetda har doim bir xilda siz haqingizda gapirib kelishgan bo'lsa, sizga o'sha ptichkani beradi va siz har qanaqa sizni fake'laringizdan himoyalangan bo'lasiz. Ya'ni siz bu meni fake'im, aslida bu manman deb Instagramga yozadigan bo'lsangiz yoki Facebookga yozadigan bo'lsangiz, shu zahoti o'chirib berishadi. Lekin agar sizda unaqa ptichka bo'lmasa, siz mashhur odam bo'lmasangiz, sizni bu odam manman deb isbotlab berishingiz juda ham qiyin bo'ladi. Ya'ni ularga pasportingizni yuborganingiz bilan, bu mana shu odam ekan deb o'chirib yubormaydi qolgan akkauntlarni. Qaysidir ma'noda bu yerda bo'layotgan savollarimizga javoblar kerakli va efirga ketish kerak bo'lmagan javoblar ham bo'lyapti. Sababki o'sha fake akkauntlar ochadiganlar, qolaversa yomon kommentariy yozadiganlar baribir meni topisha olmas ekan degan yana ham ularda haligi nima tushib bo'ladi? Ishonch paydo bo'ladi. Ishonchni aytaman, bunaqa narsadan himoyalanish kerak. Uni ya'ni o'zingizni u holatga tushgandan keyin nima qilsam bo'ladi endi, qanaqadir militsiyaga borib mana mana shunaqa qilishdi degandan ko'ra oddiy-oddiy narsalar bilan o'zingizni himoyalab qo'yasiz, bo'ldi. Bizda lavha bor ekan aynan mana shu mavzuda, marhamat, ijodkorlarimizdan iltimos qilamiz. Avvalambor rasmligini qo'yishmasin. Telegramga, Instagramlarga o'zligi sababchi bo'ladi. Bularni juda qattiq jazolash kerak. Bu yaxshi ish emas. Juda iprosliydi. Bu ayol ku, qiz bola ku, bularni e'zozlash kerak, bularni ehtiyot qilish kerak. Mening ham qizim bor, nevaralarim bor. Xudo ko'rsatmasin. Bo'dir qo'yma agar meni nevaramni yo qizimni shunaqa tarqatadigan bo'lsa. Jazo shart emas. Allohni jazolab qo'yadi ularni. Bilmadim endi qanaqa jazo qo'llanish kerak, lekin kanallar taqlab qo'yish kerak. Bloglab qo'yish kerak, kanallar filtrdan o'tkazish kerak menimcha. Qamoq jazosi yoki jarima qo'llash kerak. Buni yomon tomoni ham, yaxshi tomoni ham bor deb o'ylayman. Masalan, qizlar yomon ma'noda emas, to'g'ri ma'noda qo'yish harakat qilishadi rasman. No, ba'ziga o'sha yomon odamlardan tarqalib ketishiga unga menimcha qanaqadir qonuniy, qanaqadir jazo bo'lish kerak, chunki unaqa har xil qizlarni rasmini tarqatib yuborish ham noto'g'ri ish deb o'ylayman. Sizlarni o'zini rasmini qo'yishiga men ma'qullamayman. Endi o'zimizda o'zbekchilik degan narsalar bor. Endi bu ijtimoiy tarmoqlarda qizlarni rasmini qo'yayotgan qizlarga men unchalik yaxshi baho bera olmayman.
Aslida boshqalarning suratlarini so'roqsiz tarqatish bu omonatga xiyonat qilish deyiladi. Lekin aynan bunaqa ishlarga qonun oldida javob berish ham kerak nazarimda. Bizning studiyamizda yurist, bloger Bahodir Ahmedov ham o'tiribdilar. Marhamat, Bahodir, siz ham fikrlaringizni aytib o'tsangiz. Endi bu holatda avvalo ajratib olishimiz kerak. Masalan, shaxsga doir ma'lumotlarni noqonuniy foydalanish ma'lumotlardan va bundan tashqari haqorat, tuhmat degan masalalar ham bor. Endi avvalo shaxsga doir ma'lumotlarni noqonuniy tarqatishga to'xtaladigan bo'lsak, bunga birinchi o'rinda ma'muriy javobgarlik bor va o'sha masalan foto yoki videoni egasidan bu narsani so'rash kerak foydalanishdan oldin. Lekin buning ichida istisnolar bor. Masalan, aytaylik, bu foto yoki video ommaviy tadbirlarda olingan bo'lsa, yoki masalan davlat va jamiyat manfaatlari uchun qilingan bo'lsa, yoki o'sha shaxsni o'zi qo'ygan bo'lsa, o'sha narsani, masalan, men profilimga qo'ygan videoni kanallarda tarqab ketdi deylik, masalan, yoki o'zim qo'ygan rasmni ertaga men bironta davlat ahamiyatiga monlik bironta ish qildim yoki umuman qanaqadir men bilan bog'liq yangilik bo'lsa, hali profilimdagi rasmdan foydalanib, mana Bahodir Ahmedov shunaqa bo'ldi deb turib, hali rasmdan foydalansa, men u bo'yicha e'tiroz bildira olmayman, shikoyat qila olmayman, chunki men o'zim qo'yganman uni. Ruxsatsiz foydalanish deyiladi. Va ruxsatsiz foydalanishda, o'sha noqonuniy foydalanishda agar siz rasmingiz hech qayerga qo'yilmagan, lekin unda rasmingiz bor, siz olishi mumkin ko'chada ketayotganda. Va bu narsani ruxsatsiz foydalanishda birinchi o'rinda ma'muriy javobgarlik, masalan, misol uchun 46-moddasi bor. 46.1 bor. O'sha farqlari bor har xil qanaqa holatdaligin. Ma'muriy javobgarlik qo'llanilgandan keyin ham bu holat takrorlansa, bir yil ichida bu jinoiy javobgarlikka olib keladi. Mana bugungi ko'rsatuvimiz aynan mana shu huquqlarimizni ozgina bo'lsa-da bilib o'rganish o'zi aslida. Dilbar Kabulova, demak, sizni fotosuratlaringiz tarqagan, lekin yomon kommentariy, deylik, yomon izohlar yozilmagan, to'g'rimi? Hozircha hech qayerga murojaat qila olmaysiz, chunki u yerda yomon gaplar yo'q. Shunchaki rasmlaring sizni yaxshi ko'rgan muxlislaringiz tarqatishyapti, adashmasam bu fotosuratlarni. Studiyamizda psixologimiz ham ishtirok etmoqdalar. Assalomu alaykum. Aytingchi, mana shunaqangi holatlarga hozir tag'anam bu qizimiz, qahramonimiz tag'anam juda ham bir yomon ahvolda emaslar, lekin shunaqa holatlarda ayollarimizni ham uchratdik-da internet tarmoqlarida. Mana shunaqangi holatga tushgan ayollarimizga qanday maslahatlar bergan bo'lardingiz? Avvalambor bu insonni o'ziga bog'liq muammoda, birinchidan. Mana men juda ko'p ko'rdim shunaqa holatlarni. Hozirgi qizimizda bu sizda hali yaxshi, mana to'g'ri javob bergansiz, uydagilar tushungan, muammo yechimi topilgan. Lekin shunday holatlarni ko'rdikki, shu internetda shunaqa ayollarimiz juda bir shunaqa kechirib bo'lmas ayanchli holatda rasmlarga tushib, kimlagadir sevgi izhori qilib ayollarimiz, men ayol sifatida kerak bo'lsa hayo qilaman shu narsalardan. Shunaqa narsalarni ham yuvarishga botingan ayollarimiz bor. Avvalo, ularni o'zi buning uchun o'zi aybdor, boshqa hech kim. Bu dunyoda yo'q bo'lib ketish istagi borligini ham ochiq-oydin bayon etgan qizlarimiz bo'ldi. Men shular bilan ishlagan jarayonimda ularni hayotga qaytardik. Bu vaqtida aniqlangan bo'lganligi uchun qaytardik. Agar shuni vaqtida anglamagan bo'lganimizda edi, balkim shunday bir Pokiza Bokira qizimiz hayotdan ko'z yumardi. Bu borada albatta men erkaklarimizga, endi mana shu hozir bizda shakllanib kelayotgan bir qatlam yoshlar borki, batamom hayot yo'lidan adashib, o'zligini unutib, hayotda palapartish hayot kechirgan ota-onalarni, hayotda avvalo o'zligini yo'qotgan ota-onalarni farzandlarida mana shunaqa betartib holatlarni kuzatdik. Juda tajribamizda shunaqa kelyaptiki, birinchi navbatda o'sha ota-onalarni kelishmovchiligi, ona bu tomonda farzandlari bilan, ota boshqa tomonda, keyin shuni orqasida hammasi eram, xotin ham o'z muammosi bilan ovora bo'lgan bir paytda bolalarda o'sha gormonal o'zgarishlar davri, ularni qiziqishlari, psixik jarayonlarni o'zgarish davrlarida bolalar qarovsiz qolib qolyapti-da, ularda faqat nafsoniy qarashlar kuchayib boryapti. Ularda ko'proq misol uchun insoniy, axloqiy, psixologik normalar joyda emasdi, ko'proq nafs yo'li ularda ustunlik qilyapti. Chunki o'sha gormonlar kuchaygan paytda yoshlarda, demak, bu o'sha
o'g'il bolalarda shu narsalar ko'proq kuchayib boraveradi va asta-sekinlik bilan u kulminatsion nuqtaga yetganda ular o'zlari qilayotgan ishlarini o'zlari nazorat qila olmaydilar. Deputatimiz Mavluda opa Berdiqulova, assalomu alaykum. Mana hozir eshitdingiz, o'zingiz studiyada bo'layotgan gaplarni sizning fikrlaringiz bilan ham qiziqyapmiz. Marhamat. Eshitib turib mulohaza qilasiz. Ko'rib mulohaza qilasiz. Yigitlarimiz yoki qizlarimiz bunaqa yo'llarga kirib ketishida birinchi navbatda baribir yana aylanib oilaga kelamiz. Oilaviy tarbiya. Agar oilada tarbiya to'g'ri berilsa, oilada sog'lom muhit bo'lsa, oilada farzand ota-onadan yetarli darajada mehr, muhabbat, e'tibor olgan bo'lsa, farzandlar bu holatga kamdan kam holatda tushishi mumkin. Chunki oilada yetarli e'tibor bo'lgandan keyin tashqaridagi ta'sir farzandga kamroq bo'ladi. Bolalarimizga. Ular o'sha kerakli mehrni ola olmaganlaridan keyin mehrni, e'tiborni tashqaridan olishga, ularni tarbiyasini buzilishiga, ma'naviyatini zaiflashishiga olib keladi. Singlimning gaplarini eshitib o'tirib o'ylayapman-da. Siz juda ham qisqasidan qaytgan ekanda bu nimangiz? Aks hollarda oila buzilib ketishi mumkin. Mana shunaqa holatlar ham bo'lyapti. Jinoyat ishlari bo'yicha Chilonzor tuman sudida Ilgizar sud raisi Ilgizar Sobirov boshchiligida bitta sud ishi ko'rib chiqildi. Jinoyat ishi ko'rib chiqildi. Unda Toshkent viloyatining Yangiyo'l tumanida 1982-yilda tug'ilgan yigit, deyarli bunday qarasangiz yoshmas, 40 ni qoralab qolgan yigit. O'sha oldin 18 yoshida birinchi jinoyatini qilgan bosqinchilik, o'g'irlik qilgan, o'sha bo'yicha bizani qonunlarimiz adolatli albatta yosh yigit bo'lganligi uchun ozodlikni cheklash, mana shunaqa yengilroq jazolar berilgan va amnistiyaga tushgan, shu bilan oilasi buzilgan, ikkita bolalik, bitta ayolga yoza boshlagan. Men sizni sevib qoldim, sizni suratingizni ko'rib sevib qoldim, fikrlaringiz menga yoqdi. 2-3 kunning ichida o'sha qizni avrab, men uylanmoqchiman, men o'zim tadbirkorman, bugungi kunda Koreyadaman, hozir tadbirkorlik ishlari bilan tez kunda O'zbekistonga yetib boraman va o'sha sizga sovchi qo'yaman deb 2-3 kun o'tgandan keyin menga deydi, yalang'och holatdagi suratingizni yuboring deydi. Mana onam haqqi qasam ichyapman. Buni hech kimga tarqatmayman. Va o'zim ko'raman, o'chirib tashiman deydi. U qizam keyin majbur bo'ladi-da. O'sha soddalikmi, o'sha ma'naviy bo'shliq deymizmi buni? Va suratini jo'natadi. Va u yigit oradan 2-3 soat o'tgandan keyin mana sening surating meni qo'limda. Men buni ijtimoiy tarmoqlarga tarqatvoraman. Sen tezlik bilan mana 3 kunning ichida, deylik yoki 5 kunning ichida, 2 kunning ichida Toshkentga kelib, Olmazor metro bekatiga kelasan va o'sha yerda men senga qatta qo'yishing aytaman, $300 olib kelasan. Bo'lmasa ijtimoiy tarmoqlarga tarqatvoraman deydi. Olmazor metro bekatiga kelganda telefon qiladi, o'sha yerda men qatta qo'y. Ananta u yigit naroqda poylab turadi-da, bitta daraxt bor, o'sha daraxt tagiga qora paketga o'raganda o'sha $300 qo'yib ketdi. Shuna qilib qo'yib ketadi qiz. Bu bir $300 oladi yigit. Bu yerda yana boshqa Jizzaxda yashaydigan, Jizzax viloyatida yashaydigan qishloqda bitta bir oila qurmagan 34 yoshli qizi nimalarni oladi, u bilan yozishmalarni boshlaydi, unga sevgi izhorlari qiladi, xuddi shunday o'sha nimasini davom qildiradi, ishqiy sarguzashtlarini onlayn tarzda va uni ham ishontirib, xuddi o'sha pulni o'sha yerga olib keltiradi. Undan ham pul oladi. U bir vaqt o'zida o'sha Namangandan bitta yosh qiz, o'sha viloyatlardan juda ko'plab qizlar bilan shunaqa o'zining ishqiy sarguzashtlarini olib boradi onlayn tarzda. Keyin bu nimani ochilishiga sabab bir yigit bir qizdan ham shunaqa $300 oladi va bir kuni olgandan keyin bir necha kun o'tgandan keyin unga qaytadan yozadi, sen deydi, men Qozog'istonga keldim, o'sha yerda o'sha $300 ishlatayotgandim, uni soxta chiqib qoldi $300. Sen menga hozir qaytadan agar yana $300 bermasang deydi, men deydi, seni o'shanaqa ijtimoiy tarmoqlarga tarqatib yuboraman, otaning ham ko'radi, aka-ukang ham ko'radi buni deydi. Qiz yig'laydi, siqtiydi va uni bu holatidan o'sha paytda o'sha ish qilmoqchi bo'ladi, yana pul topib qarz olib. Endi $600 bundoq qaraganda 6 milliondan oshiq pul axir u. Lekin ammasi, ziyoli ammasi xabardor bo'lib qoladi-da, to'xta, sen pulni olib borma, u yana bu ishni davom qildiradi.
bu sendan foydalanyapti. Sen ichki ishlar vazirligiga murojaat qilgan deydi va o'zi oboradi va ichki ishlar vazirligiga murojaat qiladi. Shu bilan o'sha ichki ishlar xodimlari ishtirokida nima uyushtiriladi va o'sha yana o'shanday holatda pulni qo'yib, bir pastdan keyin u yigit kelib olib ketayotgan paytda u yigitimiz qo'lga olinadi. Yaxshi ham ammalari bor ekan, demak ularga aytdim. Juda achinarli holatda. Qadrli ayollar, mana shuna qangi holatlarni eshitib turib, beixtiyor xafa bo'lib ketamiz-da. To'g'ri, har bir insonni hayotda qiyinchiliklar bo'ladi. Hayotida har bir ayol yonida bir tog'ni uchratishni, yaxshi ko'rgan bir insonni uchratishni juda ham istaydi. Lekin bunchalar sodda bo'lmang. Bunchalar aldanib qolmang. Hech qachon rasmingni yubor degan erkaklarga, ya'ni tanimaysiz, internet orqali tanishyapsiz. Qanaqasiga kiyimsiz rasmni yuborish mumkin? Hattoki buni tanishlarga ham yuborish bu juda ham qo'rqinchli holat. Instagramga, Facebookga rasm qo'yishayotganda ham o'sha qiz ham masalan, o'sha bolaga rasmini jo'natishga bitta narsa endi qizlarimizga ham sal farosat bo'lish kerak demoqchiman-da, o'zini odam. Bu narsa hech qanaqa kriteriya bilan bir mezon bilan o'lchanmaydi. Odam o'zida bo'lish kerak farosat, o'zini farosatini sal ishlatish kerak-da. Demak, azizlar, bugun mana shular haqida gaplashdik. Bir narsani aytib o'tmoqchiman, yaxshi fikrlar bo'ldi. Ota-onalarimiz farzandlariga ko'proq e'tiborliroq bo'lishlari haqida aytib o'tildi. To'g'ri fikrlar. Men endi yana boshqa narsaga o'tmoqchiman. Bilasizmi, shunaqangi holatlar bo'ladiki, bu internet ijtimoiy tarmog'ida o'tirib, birovlarga yomon kommentariy yozadigan yoki masalan foto suratlarini tarqatadigan mana shunaqangi bir yomon xunuk photoshoplar qilib deymizmi yoki masalan qizlarni aldab rasmlarini tarqatib ulardan pul talab qiladigan insonlar yosh bolalar emas. Katta insonlar, aqli, farosati bor bo'lgan insonlar. Afsuski, ularning ichida faqatgina erkaklar emas, ayollarimiz ham bisyor. Men bir narsani aytmoqchiman. Agar inson baxtli bo'lsa, u hech qachon birovga yomonlikni ravo ko'rmaydi. Hech qachon unga vaqt ham bo'lmaydi chunki. Azizlar, hayot juda ham qisqa. Ichingizdagi negativni, ichingizdagi odamlarga bo'lgan qahrni, g'azabni chiqarib tashlang. Yashang, maza qilib yashang, ulgurib qoling deyman. Aytmoqchi bo'lganlarimiz bugun mana shular edi. Uchrashguncha, salomat bo'ling.